Bilasizlar mı? Ular hali xalqni qadriga yetmagan bular. Bularga oylik berish va bularni pagonini hali ular ishlab ko'rgan yo'q ular. Bironta ish qilgan yo'q. Ularda o'zini maxfiy ishi bor. U maxfiy ishi menga bog'liq. Men bilan gaplashsin. U oddiy hokimning orqasidan quvlab yurish u zamon tugadi. Hokim mani vakilim. Nima emish? Bitta noinsof, bitta rayonda SMMni boshlig'ini mashinasini abgon qilibdi bitta hokim mashinasi. Borib uni qamab qo'yibdi. Ya kimsan o'zisan? Kim senga bu vakolat berdi? Seni pagoningni olib tashlayman kerak bo'lsa. Bu zaman o'tib bo'ldi u zamonlar. Surxondaryoda nima uchun menga alam qiladi? Men 13 yil bosh vazir bo'lganman. Men bu yerdagi obstanovkani bilaman. Hokim hech kim emas edi. Hamma viloyat hokimi ularning kabinetida edi. Salgina gap ko'tarsa g'ibat qilib darrov ishlab tashlardi. Bu o'g'ri, bu to'g'ri, juda bo'lmasa, buni juda bo'lmasa bitta g'ibatni bo'yniga qo'yardi ular. O zaman tugadi. Men birontasiga ishonmayman. Menga birontasining bularning ma'lumoti kerak emas. Shuni bilinglar. Ko'kragingni kekib hamma to'rtta rahbar ishlang. Vatan uchun ishla, xalq uchun. Hech kim emas ular. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Qancha og'ir bo'lmasa ham bu Surxondaryoga taalluqli bu. Surxondaryoga chirib ketgan bu masalada. Shuning uchun bitta biznesmen kelmagani shu uchun bulardan qo'rqib kelmagan. Keldimi, darrov qamardi. Bu palonchining odami, bu pustonchining odami, bu hokimni pul berayotgan odami. A sen kimsan? Sen pul bermakkanmading g'ulomim degan iplosing. U sotqining. Paroni boshida o'zi o'tirardi-ku hammasi. Effecto studiyasida Davron Hasanov, assalomu alaykum. Mustaqil O'zbekistonning eng qudratli shaxslaridan biri shubhasiz Rustam Rasulovich Inoyatovdir. Darhaqiqat, Inoyatov 1995-yildan 2018-yilgacha O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi, 2018-yildan 2021-yilga qadar O'zbekiston Respublikasi prezidentining siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan. Rustam Inoyatovni biladiganlar uni Milliy xavfsizlik xizmatidagi 23 yillik faoliyati bilan yaxshi eslashadi. U 1944-yilning 22-iyunida Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida tavallud topgan. Surxondaryolik rahbarning davlat tizimidagi faoliyati faqat o'tgan yilga kelib yakunlandi. Uning siyosiy karyerasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bemalol ko'p qismli serial ishlash mumkin. Inoyatov 1968-yilda Toshkent Davlat Universiteti Sharqshunoslik fakultetini Eronshunos mutaxassisligi bo'yicha tamomlagan. Ingliz, fors tillarini mukammal biladi. O'qishni bitirgach Qurolli kuchlar safida harbiy xizmatni o'tagan. 1972-yilda O'zbekiston SSR Davlat Xavfsizlik Qo'mitasi KGB xizmatiga qabul qilingan. 1976-1981-yillarda SSRning Afg'onistondagi vatandoshlar bilan do'stlik va madaniy aloqalar jamiyati xodimi. 1981-1991-yilda SSR Davlat Xavfsizlik Qo'mitasi 1-bosh boshqarmasi tashqi razvedka xizmati xodimi. 1991-1995-yillarda O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisining 1-o'rinbosari. 1995-yil 27-iyun kuni O'zbekiston prezidenti Islom Karimov tomonidan O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi lavozimiga tayinlangan. 2018-yil 31-yanvardan 2021-yil 15-noyabrgacha O'zbekiston Respublikasi prezidentining siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining Qonunchilik va Sud huquq masalalari qo'mitasi a'zosi 1992-yilda general-mayor 1996-yilda general-leytenant 1999-yilda esa general-polkovnik oliy harbiy unvoni berilgan 1999-2000-yillarda O'zbekiston Tennis Federatsiyasi prezidenti etib saylangan O'zbekistondagi nomdor va baquvvat shaxslardan birining oilasi haqida to'xtaladigan bo'lsak, uning otasi marhum Rasul Inoyatov o'z SSR Sog'liqni saqlash vazirligi kadrlar boshqarmasi boshlig'i bo'lgan. Qudasi Botir Parpiyev O'zbekiston Respublikasi Davlat Soliq Qo'mitasining sobiq raisi. Yana bir qudasi Saidahmat Rahimov O'zbekiston sobiq moliya vaziri bo'lgan. Kuyovi Bobur Parpiyev Orient Finance Bank asoschisi, tadbirkor. O'g'li Sharif Inoyatov tadbirkor. Wikipedia ochiq ma'lumotlarida Rustam Inoyatovning Ilyos Inoyatov ismli akasi borligi haqida ma'lumot uchraydi. Ammo Ilyos Inoyatovning shaxsan o'zi to'g'risida
Negadir hech qanday ma'lumot mavjud emas. Rustam Inoyatovning turmush o'rtog'i esa 1947-yil 16-noyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan va 2000-yildan beri Respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy amaliy tibbiyot markazi gepatologiya bo'limi rahbari bo'lib ishlab kelayotgan Flora Ilyasovna Inoyatovadir. Wikipedia ma'lumotlariga tayanilsa, Flora Ilyasovna Inoyatovnaning ukasi 1962-yil 1-mayda Toshkentda tug'ilgan sobiq xalq ta'limi vaziri, O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasining amaldagi yetakchisi Ulug'bek Ilyasovich Inoyatov hisoblanadi. Ha, Inoyatovlarning katta yu kichigi hammaga ma'lum va mashhur shaxslardir. So'zimizga isbot sifatida Ulug'bek Inoyatovni ham misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Ulug'bek akani ko'pchilik juda yaxshi taniydi. Ya'ni 2019-yildagi saylov kampaniyasi davrida Ulug'bek Inoyatovning Toshkentdagi 5 bolali oila 2,5 million so'm oylikka yashay oladi degan so'zlari juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lgandi. Sobiq xalq ta'limi vaziri keyinchalik bu so'zlari bilan faqat oziq-ovqat xaridini nazarda tutganini bildirgan, ammo unda poyezd allaqachon manzilga yetib, Inoyatovning fikri aholi tomonidan tanqidiy muhokamalarni avj oldirgan. Sizningcha poytaxtda Toshkent shahrida 5 nafar oila uchun qancha oylik maoshi yetadi? Iste'mol savatchingizda 5 nafar farzandi bo'lgan va bitta oylik maoshi bilan yashayotgan bo'lsa, 2,5 million oylik olsa, bemalol uydagi 5 ta nafar farzandi bilan buni iqtisodchilar hisoblab chiqqan. Bunga boshqa partiyalar qanday qaraydi? Albatta, boshqa partiyalarni munosabatini. Boshqa partiyalar 2,5 million so'm oylikka rozimi? Ha, kelinglar bitta narsa. 5 nafar farzand bo'lsa, eshitamiz jim. 5 nafar farzand bo'lsa deyaptilar. Bitta oila oylik oluvchi bo'lsa 2,5 million so'm yetadimi eshitamiz. Shu savolga javob qizimmi? Rahmat, uzr deb sizni eshitamiz. Yo'q, bu yerda ehtiyojga yarasha bo'lish kerak. Malish to'lik qanaqa ehtiyoji bor? Ehtiyoj sizningcha qanday bo'lishi kerak yashash uchun? Agar bo'lish kerak, shuni ochiqroq bering. Agar savolga javob olish kerakmi yo'qmi? Ehtiyoj deganingizda ko'chish kerak emasmi? Undan kecha gapirasiz. Eshitaylik. Iste'mol savatchasini ishlab chiqish masalasi, buni me'yorlari bor. 114 tami, 120 tami mahsulot kiradi. O'z siyosiy partiyalar bunaqagi formatdagi tokshouni o'sha kuni birinchi marotaba ular ishtirok etdi. Endi bu tabiiy hol edi. Ham birinchi bo'lib ularga murojaat qilishdi shu savol bilan. Keyingi partiya vakillari ungacha tayyorlanib olishga ulgurishdi. Maqsuda Vorisova isbotlab beribdi, bildingizmi? Bozorga o'zi tushibdi. 2,5 million pul yetadimi, yetmaydimi? Shuni bir savdo qilib ko'raylikchi deb tushib savdo ham qildi. Ortib qoldi dedi. O'zingizni pozitsiyangizni bildirdingizmi? Oxirigacha himoya qilish kerak. O'tgan ko'rsatuvlarda qahramonlarcha mana shu yashash minimumi va iste'mol savatchasiga ketadigan mablag' bo'yicha aniq Xalq Demokratik Partiyasi vakillari 2,5 million, ya'ni 5 ta oila farzandi bor uchun 2,5 million yetadi deyildi. Hozir opamizni gapidan ko'rib turishimiz mumkinki, 400 ming bitta studentga yetmaydi deyapsiz. A bu o'zlaringizning fikrlaringizga qarama-qarshi fikr emasmi? O'sha kuni savol berdi, oziq-ovqat qismi deb ketildi. Biz borib buni isbot qildik. Ishonmasangiz, bozorga borib, Farhod bozorida 2,5 millionga mana shu normativ asosida bozor qildik, pul ortib qoldi. Siz o'zingiz menga qarang, sizga bir savolim bor-da, siz o'zingiz oilangiz uchun nechi pul bir oyiga xarajat qilasiz? Nechi pul? Aniq qanaqasini ayting. Misol uchun men 4 kishi yashaymiz, oziq-ovqat uchun faqatgina. Albatta sizlar belgilagan narxdan ko'proq. Xo'p, nechi pul? Xo'p, ayting o'shani. Nechi kishisizlar? Endi nechi pul xarajat qildinglar? E, bo'lgan bo'lishi mumkin emas. Siz kafe, restoranlarda yurmaysiz-ku, 5 million, 6 million sarflab. Oddiy bu yerda aholini ijtimoiy hayot haqida gap ketyapti. Agarda o'sha fikrni Inoyatov to'g'ri bildirganida faqat oziq-ovqatni inobatga olyapman deganda balki hozirgiga o'xshab taniqli bo'lib ketmagan bo'lardi. Yoki kech bo'lmaganda boshida kiramiz deb aytgandik-ku, kechirasizlar. U undan keyin ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p aynan shu fikr muhokamalarga sabab bo'lgandan keyin men oradan 7 kun o'tgandan keyin men yana bir bor intervyu oldim. Lekin u o'sha fikrida qat'iy turibdi. Yo'q, bu narsa tabiiy, bilasizmi? Men noto'g'ri aytdim deb chiqmasligi aniq, uni o'zi tan olmasligi aniq. Sizda qat'iy turasizmi?
Agar bilsangiz men bergan o'zimni o'sha javobimda qolaman, chunki iste'mol savatchasini mendan faqatgina oziq-ovqat qismiginasiga men javob berdim. Bugungi kunda 500 ming so'mga bitta odamni bir oy davomida bemalol oziqlantirish mumkin. Faqat oziq-ovqat uchun degan narsa keyinchalik vaziyatni sal yumshatish uchun o'ylab chiqilgan narsa deb o'ylayman. Bu faqat shoshib o'ylamasdan aytilgan fikr. O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligida 2013 yil fevraldan 2018 yil 20-iyuniga qadar ishlagan Inoyatov bundan 5 yil avval Samarqanddagi tadbirda ishtirok etayotgan vaqtda ishdan olingandi. U vazir bo'lishdan avval 2011-2013 yillarda Toshkent davlat pedagogika universitetida rektorlik qilgan. Shundan so'ng Inoyatov prezident Shavkat Mirziyoyevning jiddiy tanqidiga uchragan. O'shanda prezident Inoyatovni eski zamon odami deb atagan. Shuncha tajribasi bor Inoyatovni ishdan olib tashladim. O'rniga Shermatovni qo'ydim. Tarixda bunaqasi bo'lmagandi. Butun jamoasi bilan almashtirdim. Bo'lim boshliqlarini ham ishdan olishga ko'rsatma berdim. Chunki u eski odam. 1,5 yil ishlab birorta taklif bermadi. Tizimda korrupsiya, maktablarda korrupsiya bo'lib ketgan. Toshkent shahridagi ahvolga maymunlar yig'laydi. Ulug'bek Inoyatov keyinchalik Namangan davlat universitetida rektor sifatida ishladi. 2019 yil iyunida Xalq demokratik partiyasiga biz bilgan Inoyatov rais etib tayinlandi. Inoyatov bilan bog'liq yana bir holat bosh vazir bilan sodir bo'lgan. 2018 yil aprelida Abdulla Aripov o'qituvchi va shifokorlarning majburiy mehnatga jalb etilishi odatiy holga aylanib qolgani haqida gapirgan. Bosh vazir o'shanda Inoyatovni o'qituvchilarni majburiy mehnatdan himoya qila olmagani ortidan gapirgandi. Xalq ta'limi vaziri janob Inoyatov Ulug'bek Ilyosovich: Nega shu kungacha aniq bir chora ko'rilmagan yoki taklif kiritilmagan? Ish beruvchi sifatida ham nima uchun bironta o'qituvchining manfaatini himoya qilib chiqmagansiz? Ta'lim tarbiya mazmunini, uning sifatini qachon yaxshilaysiz? Agar o'qituvchilaringiz shu tarzda majburiy mehnatga jalb etilishi davom etsa, qachon ta'lim sifatini oshirishga erishishimiz mumkin bo'ladi degan Aripov. Nima uchun Rustam Inoyatovdan chalg'ib Ulug'bek Inoyatov mavzusiga to'xtaldik? Ana endi yaxshilab tinglang. Inoyatov kuni kecha Oliy Majlis Qonunchilik palatasining endilikda sobiq deputati sanaladigan Rasul Kusherbayevga so'z bermaganligi bilan ham yana bir bor nazarga tushdi. Natijada Kusherbayev o'z xohishiga ko'ra deputatlikdan rasman ketdi. So'rayapman. Men so'z so'raganman. Kechirasizlar. Buchi. Nima kerak bo'lmoq yig'ilish? Ya men so'z so'rayapman. Yo, buni uzib qo'ydim. Ama turib aytaman, men so'z so'rayapman-ku. Nega so'z bermaydi, tushunmadim. Bu yoqqa qarang. Kechirasiz, men so'z so'ragan edim. Nega so'z bermayapsiz? So'z so'ragan edik-ku. Nima kerak bo'lsa, formal etib beraman. Bu Man so'z so'rayapman-ku. Yo'q, ko'rinmayaptimi? Nega menga so'z bermaysiz? Man so'z so'rayapman. Kun tartibi bo'yicha so'z so'rayapman. Nima ovozni qo'yyapsiz? Bundan keyin qo'shimcha ma'lumot sifatida ko'rib turibdi. Yaxshi ko'rdim.
Hurmatli deputatlar, asosiy ma'ruza uchun 30 daqiqagacha, qo'shimcha ma'ruzalar uchun 5-7 daqiqagacha, savol-javoblar uchun esa 20 daqiqagacha, fraksiyalarning munosabatlari uchun esa 20 daqiqagacha vaqt belgilanishi taklif etiladi. Agar e'tirozlar bo'lmasa, ushbu reglament tasdiqlab berishlaringizni so'raymiz. Rahmat, reglament tasdiqlandi. Barchangizni reglament ko'rinyaptimi? Faol bo'lishingizni so'rab qolamiz. Hurmatli, uzoq ovozga qo'yib bo'ldim, faqat. Uyushtirildi-da, so'z so'rasang so'z bermaydi, nima kerak bor bunga deyapsiz. Ya men kun tartibi bo'yicha so'z beraman deb so'rayapman. Kechirasiz, biz so'z so'ragan edik. Ana ne so'z bermayapsizlar? Kun tartibi bo'yicha so'z so'ragan edik. Ne so'z bermayapsizlar? Naqqa kerak bunaqa yerga. Ketdimi? Yig'ilishingga ham boshqinga ham qo'ydim. Bunaqa yig'ilishda o'tirgandan o'tirmagan yaxshi. Men ketaman. Bo'ldi. Chiqib keta qolamiz bunaqa yig'ilishda qatnashmay. Hammasi yasama, so'z bermaydi. Yuqoridagi ma'lumotlardan kelib chiqilsa, opa-uka Flora Inoyatova va Ulug'bek Inoyatovlar Wikipediyada hech qanday ma'lumot topilmaydigan Ilyos Inoyatovning farzandlari bo'lishi mumkin. Bu shunchaki ehtimolga yaqin, haqiqatdan uzoq bo'lmagan taxmin. Agar Wikipediyadagi ma'lumotlarga va taxminlarga tayanilsa, Rustam Inoyatov o'z akasiga kuyov bo'lgani oydinlashadi. Ammo Flora Inoyatova hamda Ulug'bek Inoyatovlar Rustam Inoyatovning asl tug'ilgan joyi Surxondaryodan emas. Ularni Toshkentda tug'ilganligini hisobga olsak, yoki Inoyatovlarga mutlaqo aloqasi bo'lmagan oila vakillari deb faraz qilsak, Ulug'bek Inoyatovning opasi Flora Inoyatova turmushga chiqqanligi hisobiga Inoyatovning familiyasiga o'tgan bo'lishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, u holda Flora Inoyatovaning ukasi Ulug'bek Inoyatovga pochchasi Rustam Inoyatovning familiyasiga o'tish nega kerak bo'lgan? Bu shunchaki Wikipediyadagi ma'lumotlar bilan tanishganimizdan so'ng paydo bo'lgan bir nechta chigal savollardir. Biroq eski zamon odami Ulug'bek Inoyatovni hozirgi kunda qudratli familiya ham odamlarning nafratiga duchor bo'lishidan qutqara olmayapti. Yangi O'zbekistonda Ulug'bek Inoyatov kadrini qayta ko'rib chiqish vaqti kelmadimikan? Rasul Kusherbayev bilan bog'liq holatga aslida deputatning og'zini yopishga uringan Inoyatov sababchi ekanini hamma bilib ulgurdi. Davlat budjeti to'g'risidagi qonun parlamentda muhokama qilinayotgan paytda Kusherbayevdek deputatni gapirish imkoniyatidan cheklagan Ulug'bek akaga salomlarimiz bo'lsin. Kechirasiz, biz so'z so'ragan edik. Ana ne so'z bermayapsizlar? Kun tartibi bo'yicha so'z so'ragan edik. Ne so'z bermayapsizlar? Naqqa kerak bunaqa yerga. Ketdimi? Yig'ilishingga ham boshqinga ham qo'ydim. Bunaqa yig'ilishda o'tirgandan o'tirmagan yaxshi. Men ketaman. Bo'ldi. Chiqib keta qolamiz bunaqa yig'ilishda qatnashmay. Hammasi yasama, so'z bermaydi.